Displaziyada qolgan bo'lsa, mashq qilib ko'ramiz. Oyog'ini beradi. Va yurganda mana shu oyog'ini taraflama chiqish hisoblanadi. Davolashda nima choralar ko'riladi? Davolashda biz shu paytgacha yechgandan keyin bolani oyog'i o'g'rasi biz yo'naltirib beramiz. Yo'q, displaziyada ham shunda taqaladi. O'zi chiqargan реальный patsientni video съёмка si orasida ham bo'lishi kerak. Siz, sizni fikringiz to'g'riroq bo'ladi. Bu ijarada qirra yo'q. To'xta, to'xta, to'xta. Bu emas. Bundan oldin mana bu edi sizda. Ikkinchi liniya edi sizda. Вертикальный bor-ku. Ha, boya chizganmiz. Mana, mana, mana bundan boshlaymiz. Bundan ko'taramiz. Endi bu yoq. Ha, aynan. Молодец. Bu uchinchi. Chiqish. Bir chiqish taraflama chiqish. Ikki taraflama chiqish. Bittasida полный ikkala oyog'ini tashlab yotib oladi, tashlab yotib oladi. Bundan tashqari, agar shu ochilish